Tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhida hisobda turib, bugun jazo muddatini o'tayotgan bir guruh shaxslar bilan o'tkazilgan sayyor sudda tegishli moddalarga asosan ichki ishlar organlari tomonidan sudga kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Bugun belgilangan talablarga bo'ysunib, tuzalish yo'liga o'tgan shaxslar muddatidan ilgari jazodan ozod etildi. O'tkazilgan tadbir doirasida nazoratda turuvchi shaxslarni ishga joylashtirish masalalari, qonunga itoatkorlik ruhida tarbiyalash hamda jinoyatchilikni keltirib chiqaruvchi omillar va ularni oldini olish bo'yicha tushuntirish ishlari ham olib borildi. Aytish kerak, hamkorlikda o'tkazib kelinayotgan bunday sayyor sudlar jinoyatchilikni oldini olish bilan birga mahkumlarni qayta jinoyat sodir etmaslikka, sinovdan yuksalishga qarab o'zgarishga, eng muhimi ijtimoiy hayotga moslashtirishda alohida ahamiyat kasb etadi. Bugun adashib jinoyat ko'chasiga kirgan, qilgan ishdan chin ko'ngildan pushaymon bo'layotgan shaxslarga ko'rsatilayotgan bunday e'tibor yurtimizda insonparvarlik prinsiplariga asoslangan qonunlarimizni yana bir yorqin ko'rinishidir. Aytish kerak, mana shunday ochiq muloqotlar sayyor sudlarning hududlarda o'tkazilishi huquq buzarliklarini oldini olishda jinoyatni jilovlashda muhim ahamiyat kasb etadi.